Tavakkaltu alallohi, la havla va la quvvata illa billahi aliyil azim. Давай, o'g'lim. Чем, давай. Давай, чем? Давай, чем? Ey! Стоп! Inshaalloh, Xudo xolasa bir necha daqiqalardan keyin, ha, farzandim Rahim Nomonxon O'zbekistonning sharafini himoya qilish uchun PBJ, ya'ni professional brazilian jiu-jitsudan jahon chempionatiga matga ko'tariladi, o'g'lim. Bizni buni doim aytaman, mana bu mato oddiy mato emas, bu bizni milliy faxrimiz, g'ururimiz, or nomusimiz, tushundingizmi, o'g'lim? 38 ming aholi sizga болеть qiladi, duo qiladi. Xo'pmi, o'g'lim? Ha? Mehnatini qilding, sababini qilding, hammasi g'alaba ham Allohdan. Xo'pmi, o'g'lim? O'zingiz bilgan чётко qilib ishlaysiz. Ha? Молодец. Kam gapiramiz, ko'p mehnatni ko'rsatamiz-da natijasini. Inshaalloh yutamiz. Men senga ishonaman, o'g'lim. Hech qachon esingdan chiqarma, raqibing bir kishi, biz ikki kishimiz. Ruhan ikki kishi kurashamiz. Men oyog'ini ushlayman, sen qo'lini болевой tortasan, xo'pmi? Давай. Чем? Ayim Nomonxon. Nomonxon, o'g'lim, menga qara. O'g'lim, men uchun yutgin, opoqi buving uchun yutgin, vataning uchun, ustozing uchun. Birinchi o'rin, oltin medal uchun. Ha? Men senga ishonaman. Biz ikki kishi kurashamiz, ular bir kishi. Давай. Давай! Давай, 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 давай! Tushading! Давай! Давай! Давай, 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 давай! Давай, стоп! Стоп, давай! Qochvor! Qochvor! Стоп! Ulug'imsan vatanim. O'g'lim, biz sen bilan Taysoni. Ey, sen O'zbekiston Taysonisan, uchinchi Taysonlarni tagiga oldirasan. Tushundingmi, o'g'lim? Men sen bilan faxrlanaman. Tushundingmi, o'g'lim? Biz birinchi o'rinni olamiz. Birinchi o'rin, oltin medal. Chempion! Mana akalari, chempion akalari. Kada ushaning qo'yib yubormading, молодец. Winner Rahim Nomonxon. Chem, chem, chem. Jahon chempioni professional BJJdan Xolmirzayev Sodirxonni ustozlari nafaqat MMAdan, Jiu-jitsudan, balki professional BJJdan ham jahon chempioni. Молодец, chem! Biz sen bilan faxrlanamiz. Voy, chempion! Ustozlari Sodirxon Xolmirzayevga rahmat, ustozlari. Xolmirzayev Sodirxon O'zbekistonda номер один jiu-jitsu ustasi. Mana shogirdi isbotlab berdi. Jahonda isbotlab berdi. Mashalloh. Allohning izni bilan, o'g'lim. Men senga ishonaman doim. Opoqi buvling ham ishonadi senga, hamma ishonadi. Chem. Birga turinglar, birga. Doim O'zbekiston bayrog'imiz baland ko'tarilgan shunaqa mard, jasur, halol yigit bo'lgin, o'g'lim. Kim nima desa deversin, men senga ishonaman. Men sen bilan faxrlanaman. Mana bizni qo'llab kelib turgan Ozod aka, Fayoz aka, Sultonxon ukalarimga rahmat. Молодец, chem.